Dostlar, şundan boshlaymiz. 63,5 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasi Ruslan Abdullayev, Mujibullo Tursunov. Jang boshlandi. O'zbek boksi lageri ikkiga bo'lingan jang. Muxlislar ham bu yerda ikkiga bo'linadi. Ruslan Abdullayev Toshkent viloyatidan, Mujibullo Tursunov Andijon viloyatidan. Shoshmasdan har ikkisi boshlayapti. On qo'l kross Tursunovdan. Birorta ham hakam O'zbekistondan emas, birortasi ham. Oh, o'ng qo'l zarba. Va hisob ochilyapti. Abdullayev o'ng qo'lda to'g'ridan yo'llangan zarba raqibini muvozanatdan chiqarmoqda. Otdi zarba, kutmagan edi Mujibullo. Ammo tezligini o'ziga kelib olib jangni davom ettiradi. Bunga hech qanday shubha yo'q. Vaziyat to'nglash ilinjida oldinga qarab tashlanyapti. Mujibullo Tursunov. Abdullayev kutyapti yana. Bundan avvalgi holatga o'xshash jarayonni yuzaga keltirish ilinjida. Jab. Ikkilik zarbasi himoyada Mujibullo Tursunov. Chap qo'l yondiraplama zarba. Yana o'tdi qisman hozir. Mujibullo ham zarba yo'llashgan fa bo'ldi. Ammo Abdullayev. O'ng qo'l zarba. Chap qo'l yondiraplama zarba. Abdullayev ochjaga kirmayapti. Lekin raqib ochilayotgan vaziyatdan unumli foydalanyapti. İkinci rakam bo'lib ishlagan holda. Mujibullo Tursunov biroz lekin tavakkal qilyapti mana shu jarayonda. Nega tushunarsiz? Birinchi raund endigina. Yana zarba. Qo'lqopning ochiq tomoni bilan faqat bu safar yo'llandi va referi darhol qo'llantiryapti. Jigar qismiga zarba berishga urinmoqda Mujibullo Tursunov. Jab. Mujibullo yaqinlashdi. Ushlayapti Abdullayevni, ushlayapti. Yaqin masofada jang olib borgisi kelmayapti. Mujibullo esa aynan mana shu masofada ochiq jangga taklif qilyapti raqibini. Jab. Jigar qismiga zarba Tursunovdan. Birinchi raund, qanday yorqin birinchi raund yakuniga yetmoqda. Bejizga emas ekan, muxlislar kutishgan mana shu jangni. Og'diryapti. Abdullayev bonga kirganini eshitmayapti ikkala bokschi ham. Nigohlar to'qnashuvi. Yakunda va birinchi raund yakuniga yetdi. Endi takroriy lavhalar bo'lishi kerakda. Mana bunday yorqin jangda. Zarbalar yo'llanayotgan jangda. O'ng qo'l zarba Abdullayevdan. Yaxshi kombinatsiya Abdullayev. Mujibullo Tursunov yetib olishga harakat qilyapti raqib ortidan. Qorin qismiga zarba. Tursunov qanday javob qaytaradi? Oldinga bordi hozir. Chiqib ketyapti Abdullayev. Tursunov boryapti yana. Kombinatsiyasini amalga oshirish ilinjida. Jigar qismiga ikkita zarba Abdullayevdan va qorin qismiga Mujibullo Qanoni mana shu tezkor harakatlari mana shunday kirib boryapti. Jangdan qochma, jang qil deb aytib o'tmoqda referi. Vengriyalik Abdullayevga Ruslanning biroz tempi pasaydi, kamroq zarbalar yo'llashni boshladi. Aksincha Mujibullo oldinga qarab boryapti endilikda. Va mana bu Abdullayev, Abdullayev kerak paytida baribir zarba yo'llab qo'ymoqda. Xotirjamlik bilan yaxshi kombinatsiya. Ikkilik zarbasi
Abdullayev va mana bu yerga kuchini olib qo'ygan ekan. Raundning ikkinchi yarmida boshlayapti. Biroz ishlashga beribdi hozir raqibiga. Biroz harakatlanishga beribdi va endi o'z ishini bajarmoqda. Abdullayevga ogohlantirish, raqibni o'zingdan turtmagin deya. Mujibulla bosimni kamaytirish mumkin emas. Klinç, klinç, klinç. Ushbu jarayonda. Barcha. Ko'pchilik o'rnidan turib tomosha qilyapti mana shu jangni. Strandja turniri finali, ha? Ikkinchi seriya. Ikkinchi qism. İkinci round. 10 saniye vaqt qolyapti yakuniga yetishiga. İkkilik zarbasi Mujibulla Tursunovdan yetib olishga harakat qilyapti. Abdullayev esa mana bu alfozda jangni davom ettirmoqda. Üçüncü round. Mujibullaning burchagiga oldinga, faqat oldinga deb aytib o'chmoqda. Orqaga yo'li yo'q haqiqatdan ham. Yaxshi zarba chap qo'l yon taraflama Tursunovdan. Ammo Abdullayev javobsiz qoldirmayapti mana shu zarbalarni. Ehtiros jangdan balandroq, ha do'stlar. Universal Sport majmuasidan yuqoriroq joylashgan ehtiros mana shu bahsda. Aylanib ketmoqda. Mujibulla Tursunov zarba yo'llashga harakat qilib ko'rdi. Raqib ushlamaslikni so'rayapti. Tez-tez ko'rsatma berar ekan, mana bu yaxshi jangga xalaq bermaydi qol Tursunov. Zarba yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda. Kirib boryapti yaqinroq. Aperkot zarbasi qorin qismiga, jigariga zarba yo'llashga harakat qilyapti Mujibulla. Ruslan Abdullayev imkon bermayapti ko'p holatlarda. Xotirjam bugun jang olib boryapti Abdullayev. Juda yaxshi targ'ilik ko'rgan. Sezilib turibdi. Zarbalarni shunova yaqin masofada. Mujibulla, chap qo'l qoringa aperkot, o'ng qo'l yuqoridan qo'llar ustidan zarba. Yana chap qo'lda aperkot, qo'llar orasidan qorin qismiga. Boshni biroz pastiga yubordi Ruslan Abdullayev, o'ng qo'l krossi bilan birgalikda. So'nggi daqiqa boshlandi ushbu jangda. Beldan past qismiga ziyak qo'l yo'llangan edi. Referi buni payqadi. Chap qo'l yon taraflama zarba, chap bergan holda Abdullayev javob qaytardi. Kutyapti, ana bunday aperkot zarbasini amalga oshirishga muvaffaq bo'lmoqda. O'ng qo'l Mujibulla Tursunov. Kombinatsiya. Zarbalar almashinuvi. Chap qo'l o'ng qo'l zarbasi jonini berishyapti. So'nggi kuchini ko'rsatyapti. Ularda zaxira ham tugagan. Faqat ishtiyoqda hozir. Har ikkala bokschi ringda harakat qilmoqda. 15 soniya vaqt qolyapti. Avtopilot hozir ishlayapti har ikkala bokschida. Ishoning. Jab, Mujibulla chap qo'l yon taraflama zarba. Ruslan Abdullayevda. Ladies and gentlemen, the winner of bout number
person is boxer out of the red corner. Ruslan Abdullayev. Koreli balan koydar muhtemelen. Gelin Koreli kagrolla falan diye şaşmaylık.